Hammaga salom. Demak, bugungi videoyimizda men mana bunday ajoyib bannerni qanday tayyorlaganimni sizlarga ko'rsatib beraman. Qani, ketdik. Demak, birinchi o'rinda bizga kerak bo'ladi polietilen, o'sha paketni rasmi kerak bo'ladi. Uni nima deb qidiramiz? Demak, birinchi o'rinda polietilen inglizcha qidirish kerak, ko'proq inglizchada yaxshi ko'proq ma'lumot chiqadi. Demak, polietilen qanday yozilishini ko'ra olamiz, kopya qilamiz va polietilen mockup free deb yozamiz. Demak, mockup degani demak, maket ko'rinishi. Xo'p, kartinkalarni bosamiz. Demak, mana birinchisini berayki. Yana ichkariga kiramiz. Так. Mana shu yerdan o'sha nimamizni, paketimizni topamiz. Demak. Mana o'rtani. Free plastic folder. Demak, download ko'chlayapti. Photoshop'ni ochamiz. Xo'p. Demak, bizga faqat yellow kerak xolos. Demak, banner yasashni boshlaymiz. File new. Demak, santimetrda eniga 600. Demak, tepa tashqarida turadigan hozir o'zimizni mahalliy billboardlarimiz razmeri, demak, 3 ga 6 metr. Shuning uchun 600 santimetrga 300 santimetr resolutionda endi hozir hajmi katta bo'lib ketadi, o'shaning uchun shuning uchun 50 bersak bo'laveradi. 50 piksel inch RGB emas, demak katta printerlar, katta plotterlar ular smik rejimda chiqaradi, shuning uchun smikni tanlaymiz. Great. Xo'p. Demak, paketimizni ko'chirib olaman. Logotip kerak emas, faqat paketni o'zi soyasi ham kerak emas. Kattalashtiryapman. Demak, kattalashtirayotganda har doim shift bilan alt bilan kattalashtiramiz, proportsiyani buzmaslik uchun. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bu o'zi kerak emas bizga. Demak, keyingi qiladigan ishimiz demak, fondni qora qilib olay. Image canvasga kirib turib, demak, bizda paketimiz tepaga chiqib turgan bo'lishi kerak, как 3D ga o'xshab turib, billboardlar sal effekt berishlik uchun. Xo'p, image canvas size ga kirib turib, santimetrni belgilayman. Demak, ikkala taraf o'rtadan kengayursin, to есть 1 metrdan 1 metr kattalashsin, 700 yo'q. Bu tursin. Demak, 300 emas, 400. 1 metr kattalashsin, tepaga 1.5 metr, pastga 1.5 metr ko'p qo'shilsin. Вот. Endi nimamizni kattalashtiramiz. Paketimizni. Shunday. Xo'p, endi ana offerlarni, gaplarni yozamiz. Demak, F tepaga logotip qorada yozyapman. Shriftni Gilroyda tanlayman. Gilroy bold. Demak, trekkingda minus 50. Minus 50. Bu paket minus 30 qilamiz. Xo'p, pastadan demak
nimaligi? Polietilen paket var. Bolt mas, onu ekstra bolt. Okay, heavy black mas. Okay. Demak, bu katta bo'lib turish kerak, nimaligi eng asosiy gap. Katta bo'lib turish kerak. Demak, logotipni ajratish uchun unga border radiusli to'rtburchak tortasiga taqib qo'yamiz. Demak, 100% yellow beryapman, sariq to'g'ri chiqadi. Demak, pastga o'tkazdim buni nimaning tagiga. Demak, eng katta radiusli hosil qilish uchun, demak, kattaroq son beramiz, o'zi 388 dan oshmas ekan. Demak, tushunarli. Shunday. Demak, ikkalasini belgilayapman. Shift bilan, demak, tartiblab qo'yamiz. O'rtada bo'ldi. Yana jini kichraytirsak bo'ladi. Komponovkani. To'g'ri olish uchun. Demak, sal ko'taryapman qo'lda. Xo'p. Demak, bitta chiziqda polietilen paketlar. Orasini ham yaqinlashtiraman. Bu orasi uzoqqa o'xshab tuyulyapti. Demak, 800. 800-750. Так, нормально. Хоп. Энги қиладиган ишимиз фасадаги yana bitta преимущество офер. Демак, оз Депорт. Лайт. Нет, регуляр. Окей. Демак, катталигини мана шу чизиқ билан бир хил тепадаги ёзувни катталиги билан бир хил қилиб қиламиз. Demak, bitta chizig'i bo'lsin. Demak, bepul degan nimani undov bilan va jirni qilib qo'yamiz. Bu ko'rinib turishi kerak. Biznikilar shu bepul degan joyiga qaraydi. Xo'p. Komponovkani to'g'rilaymiz. Keyingi qiladigan ishimiz, demak, уже telefon номер. O'zi bunaqangi katta bannerlarda, billboardlarda qancha informatsiya kamroq bo'lib turib, i o'sha tovarni to'g'ri yoritib berarsa, eng zo'r reklama, effektivni reklama shu bo'lsa kerak. Chunki yo'lda ketayotgan odam, misol uchun mashinasida ketayotgan odam hech qachon mayda-chuyda shuncha yozuv yozilgan bo'lsa, hech qaysini o'qimaydi. Yo oqibatda reklama umuman ishlamaydi. Bekorga chiqim qilgani qolar xolos. Xo'p, o'shaning uchun reklama tayyorlayotganda, demak, iloji boricha o'sha egasiga tushuntirishga harakat qilib turib, shu narsani keyin tayyorlash kerak. Demak, nomer sal kattaroq. Demak, komponovkani to'g'rilaymiz. Maydan qancha masofa qolgan bo'lsa, bu yerda ham shuncha masofa qolgan bo'lishi kerak. Endi toshni lineyka bilan o'lchasalaring chiroyli chiqadi. Endi men hozir na glas o'lchab ketyapman. Bu bor-bor sizlar ham shunaqa bo'lib ketasizlar keyinchalik. Demak, paketni o'rnida ham maydan bo'sh turmasligi uchun demak, mother yozib qo'yamiz. Misol uchun biznesingiz uchun enter. Demak, katarol bilan monetani tortyapman tepaga. Mana shunday. Va bu tarafga sal tortyapman. Voy. Bo'ldi.
Ну вот, кетерлсіз бұл. Демек, бизнес инглес үшін. Ау, құлырамыз оны. Оны яны көп әйтіреп, әлт білам. Демек. Камьон боп. Бұны қатта қылшымыз керек. Камьон боп деген сөз. Амма геоқады. Көрады. Yo, juda xunuk ekan boshqa yomon xalaqit beryapti. Mayli turolsin. Hamyon bob. Paketlar. Demak. Buni ham sal pastroq tushirib qo'yamiz. Xuddi biznesingiz uchun bilan orasi qancha bo'lsa. Kim shunaqa bo'lsa chiroyli chiqib qoladi o'zidan o'zi. Demak, paket bo'lsin shu. Ya, kampanovkani to'g'rilaymiz. Kampanovka deganda, demak, tepadan qancha masofa, pastdan shuncha, o'ng tarafdan qancha masofa qolsa, chap tarafdan ham xuddi shuncha masofa qolishi kerak. Xo'p. Ну, menimcha tayyor bo'ldi. Endi buni klientga ko'rsatish uchun, no mockup ishlatiladi. Mockup bu o'sha billboardda qanday ko'rinishligini, misol uchun, ko'rsatib beramiz. Buni hozir shunaycha agar jo'natib yuboradigan bo'lsangiz, klient tushunmasligi mumkin. Qana turadi bu, nima bo'ladi bu? Agar uni maketga solib turib, vizualizatsiya qilib turib, ko'rsatsangiz, ну, dizaynda o'tish ehtimolligi ancha kuchayadi. Xo'p, o'shaning uchun, demak, mockup kechat qilamiz. Demak, mockup-larda asosan birinchi o'rinda Freepik'dan ko'raman. No, tekin. Freepik, demak, billboard deb yozamiz. Billboard. Bu art. Billboard. Mockup. Okay. Mockup degani, demak, maket degani. Mockup qo'shib yozamiz. Tabla bo'ladi mayki. Ha, ana chiqdi. Xo'p. Shuning ichidan endi biz o'zimizni O'zbekistonga mosrog'ini tanlab olamiz. Ну, bizda endi misol bunaqalar, bunaqalar. Ну, kam. Ну, odatda bunga o'xshagani bo'ladi. Tanlab olamiz. Download, re-download. Xo'sa qo'yamiz. Kopya qilib ssilkasini. Demak, sketchat qilamiz va o'shani ochamiz. Demak, mockup sketchat qilib uni ochdim. Xo'p, endi qilgan dizaynimizni bu yerga o'tkazib turib, ну, shu ko'rinishga olib kelamiz. Demak, odatda mockup sketchat qilganimizda edition degan joyiga kirib turib, vot smart obyekt bo'ladi, ikki marta bossak, dizayn turibdi. Bu dizaynni xohlaganingizcha o'zgartirib turib, o'zingiz dizayningiz qo'yib turib, demak, sahrani turib chiqib ketsangiz, xuddi shu joyda o'sha narsa paydo bo'lib qoladi. Endi bizda holatimizda bizda bunday boshqacharoq, ya'ni 3D qilganmiz. O'shani hisobiga biz aldan prямой bu yoqqa o'zini olib o'tib qo'ya olamiz. Bu bizga kerak, buni o'chirib tashlasak bo'laveradi. Demak, xo'p, demak, bizga qora joyi kerak emas, faqat mana shu kerak xolos. Uni uchun demak, orqa tarafga bitta oq nima ham chizib olay. O'sha bilan birga olib o'taman. Demak, o'lchami o'sha tushga 6 bo'ladi bu. Demak, hammasini bitta qilaman, Ctrl G. Yoqqa olib o'taman. Demak, Ctrl F1 menda hozir smart obyektga o'girib yuborish, o'sha sizlarda endi garajik klavishga to'g'rilab olsalaring bo'ladi. Group 1 da convert to smart object qilaman, smart obyekt qilaman. Xo'p, uni endi kichiklashtiramiz.
va chekkalarini tortaman. Chekkalarini qanday qilib tortamiz? Demak, Ctrl T ni bosamiz va chekkasini Ctrl bilan burchagini olib boramiz, burchakka to'g'rilaymiz. Demak, shunday. Demak, opacity ni sal kamaytirsak, ko'rinadi. Nesti tushunarli. Demak, umumiy holatda shunaqangi ko'rinadi. Endi xuddi shu narsani klientga bemalol jo'natib yuborsa bo'ladi. Yoki bo'lmasam yana o'zingizdan boshqa ideyalar qo'shishingiz ham mumkin. Misol uchun, mana pastki qismini billboardni umuman unaqa qattiq jismdan emas, tipa mana shunaqangi rangdagi paketdan yasashdi, misol uchun taklif qilgan bo'lardim. Chunki misol shamolda xilpirab turadi, boshqa bo'ladi, effektda yana ham kuchayishi mumkin. Yoki bo'lmasa monetadagi chastini faqat o'sha paketdan, salafandan qilishni taklif qilgan bo'lardim. Вот shunaqangi qanaqadir effekt. Chunki tepada постоянно shamol bo'lib turadi i o'sha narsa xilpirab tursa, qanaqadir effekt beradi. Nu qalinroq paketdan sariqqa bo'yab turib yoki sariq shunaqangi qalinroq salafandan qilinadi. Ну, рекламщиклар ham bu narsani bemalol eplasa bo'ladi. Вот. Bugungi darsimiz tugadi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha like bosishdi va agar obuna bo'lmagan bo'lsalaring, obuna bo'lishdi kanalga. Unutmanglar, pastda comment qoldiringlar. Keyingi darslarimizda qanaqa darslarni ko'rishni xohlardilaring? Вот. Uni yozinglar, qanaqa savollaring bo'lsa beringlar. Va keyingi darslarimizda bundan-da qiziqarli bo'lgan mavzularni ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Hammaga xayr.